Bu 4 haftalik cho'chqa homilasi, lekin u 0,1% odam. Homiladagi yashil to'qimalar insonniki, ko'klari esa cho'chqaniki. U qanday yaratildi? Cho'chqa homilasiga o'ta ingichka igna bilan inson to'qimasi kiritildi. Lekin odam cho'chqa homilasi 4 oyda tug'iladimi yoki 9 oyda hech kim bilmaydi. Uning miyasida insoniylik shakllanishi ham hali noma'lum. Biroq mana bunday odam cho'chqa yaralmasligi ham aytilayotir. Bu cho'chqalar odam chatishmasiga homilador. Shunday ziddiyatli tajriba nega kerak? Cho'chqa odamga juda yaqin jonivor. Shu bois cho'chqa odamda yangi dorilarni sinash mumkin. Insoniyatga qanday yangicha kasalliklar xavf solishi o'rganiladi. Hamda odam homilasi rivojlanishi ilk bosqichlari kuzatiladi. Homila Yunon afsonalaridagi ajdaho va sherning chatishmasiga qiyosan ximera deb atalmoqda.